Hop. Başlayayım o zaman. Assalomu alaykum hurmatli do'stlar. Suhbat qilmoqchi bo'lganimiz mavzu har birimiz diqqat qilishimiz kerak bo'lgan mavzu. Ayniqsa bugungiday jamiyat tubdan o'zgarishga maqsadlangan bir paytda, harakat qilayotgan bir paytda diqqatdan qochirilmasligi kerak bo'lgan masalalardan bittasi haqida to'xtalib o'tmoqchimiz. Insonlar yaxshilar va yomonlar, balandlar, pastlar, to'qlar, ochlar, zulm qilganlar, zulm ko'rganlar va hokazo buni sanash mumkin, ya'ni ikkita qutbga ajraladi. Insonda yashashiga, odam bo'lishiga adolatsizlik, toptash, kamsitish, xo'rlash va ezuvchilarning zulmi qarshilik qiladi. Ezilganlarning erkinlik va adolat sog'inchi, yo'qotilgan insonlikni yangidan qo'lga kiritishga bo'lgan urinishga sabab bo'ladi. Ana shu adolatsizliklar boshqalar. Urinish so'ngida shunga urg'u beryapman, chunki noto'g'ri urinish yanglish tushuncha va yetarsiz bilim bilan shunchaki bir urinib ko'rish, harakat qilib ko'rish har doim ham foyda bermaydi. Aksincha, balki zararli bo'lishi mumkin. Katta-katta zararlarga yo'l ochishi mumkin. Butun bir insondek yashash orzusi va asliyatda esa har doim yarim insonlikda qolishning og'riqlari insonlarning ertami kechmi o'zlarini mana shu holga keltirganlarga qarshi tik turishiga sabab bo'ladi. Bu tik turishning bir ma'no kasb etishi ezilganlarning insonliklarini yangidan qo'lga kiritish ilinjida ularni ezganlarni ezuvchilar holiga kelmasligidir. Mana shu nuqta juda muhim. Ularning yagona va tamal maqsadi ham ezganlarining hamda ezilganlarning insonligini yangidan qo'lga kiritishiga sabab bo'lish, ya'ni shunga harakat qilish. Ana shunday ekan, ezilganlarning insoniy va tarixiy vazifalari shudir. O'zlarini va ayni zamonda ularni ezganlarni haqiqiy ma'noda ozodlikka, erkinlikka olib chiqish bo'ladi. Ezayotganlar ayni paytda adolatsizlikni abadiylashtirishlari kerak bo'ladi. Ishlarida davom etish uchun-da adolatsizlik bir ijtimoiy tuzum, o'limlar, chorasizliklar, qashoqlikka boshlagan bu zulmning asosiy manbaidir, ya'ni adolatsizlikdir bularni tamalada turgan narsa. Bu adolatsizlik bilan kurashga kirishgan bir jamiyat diqqat qilishi kerak bo'lgan muhim bir nuqta shuki, imkon qadar o'sha tezroq erkinlikka, yo'qotganlarni qayta qo'lga kiritishga, insonlikka yetish o'rniga o'zlarini ezganlarning o'rniga kelishga bo'lgan havasmandliklari insonlarning, ya'ni boshqa pastdagi qatlam. Bir tarsakiga javoban urilgan ikkinchi tarsakidan keyin keladigani albatta bir musht bo'ladi. Undan keyin keladigani bir tepki bo'ladi. Ya'ni zulmga zulm bilan javob berilmaydi. Bu eng samarasiz va katta yo'qotishlarga sabab bo'lishi mumkin bo'lgan bir yo'ldir, noto'g'ri yo'ldir ya'ni. Agar kimdir bu kabi harakatlarga ko'ngilli bo'lsa, demak, uning maqsadi muammoni bartaraf etish emas, kuchga ega bo'lish. Ya'ni kuchga ega bo'lib qolgan kuchsizlarga egalik qilish, ya'ni ularning xo'jayiniga aylanishga bo'lgan bir ishtiyoqdir. A'ning obyektiv olarak B'ni eksploatatsiya qilishi va yoki o'zini mas'uliyatli bir kishi olarak o'ziga bo'lgan ishonchini orttirishga to'sqinlik qiluvchi har qanday holat bu tazyiq holatidir. Ya'ni bir tazyiq holatining o'rtaga chiqishi zotan zulmning boshlanganligidan, borligidan darak beradi. Tarixda hech vaqt zulmning qaynog'i, ya'ni asosi, sababi ezilgan qatlam bo'lmagan. O'zlari zulmning qurboni bo'lganlar qanday qilib zulmni sababi bo'lishi mumkin? Mumkin emas bu. Aytmoqchi bo'lganim, ikki o'rtadagi nafratga sabab bo'lganlar xo'rlanganlar emas, xo'rlaganlardir. Yechimga keladigan bo'lsak, bu juda bir paradoksal ko'rinsa-da,
aynan mana shu ezilganlarning ularni ezganlarga qarshi muomalalarida o'zlarini haqiqiy insondek tutishlaridir mana shu muammoning yechimi. Ezayotganlar qarshisidagilarni noinsoniy holatga tushirar ekan va ularning haqlariga ko'z tikar ekan, o'zlarini ham tabiiyki insonlikdan chiqaradilar. O'zlarini ozod qilish orqali ularga zulm qilganlarni ham ozod etish faqat va faqat ezilgan qatlamninggina imkoniyatidir. Bor, ya'ni ularni qo'ldan keladi bu narsa. O'zlarini tinchligini va to'qligidan boshqa narsani o'ylamaslik kuchli qatlamning o'ziga xosligidir. Boshqani ko'rmaydi. Qarshisidagilarning hayotda qolish uchun tirmanishlarini ular har doim ko'rmasdan keladilar. Sezmasdan keladilar yoki sezmaslikka oladi. Pulning har narsaning asosi holiga kelishi. Bir so'z bilan aytganda, ezayotganlarning yana ham ko'proq kuchga ega bo'lish istagi. Ular uchun bor bo'lish ega bo'lish demakdir. Ular uchun yanada ko'prog'iga ega bo'lish ularning haqqidir ya'ni. G'ayratlari va tirishqoqliklari natijasidir. Agar ularning qarshisidagi yo'qsil qatlam nochor bo'lsa, bu ularning omadsizligi va tamballigi natijasidir. Va hatto bizning ularga ko'rsatgan lutfimizga qaramasdan unga qarshi ular nonko'rlik qiladilar, deyishdan ham chekinmaydilar. Ularning nazdida nonko'r bo'lgani uchun ezilganlar doim diqqat nazaridan qochirilmasligi kerak bo'lgan potensial bir xavfdir. Ya'ni men aqlliligim uchun, qo'lim uzoqroqqa yetgani uchun, pishiqroq va puxtaroq bo'lganim uchun menda bunday sharoitlar bor. Agar kimda bu sharoitlar bo'lmasa, demak bu uning o'zini tamballigidan degan o'zini ovutish nuqtasi ularni bor bo'lishini qilayotgan ishlarini qanday boshlagan bo'lsa shunday davom ettirishini ta'minlab keladi. Ana shu gaplar bilan ular vijdonlarini ovutadilar. Xalqqa yuz burish, qaytish juda chuqur bir o'zgarish sababi bilan amalga oshadi, xuddi bugungidek. Hech kim avval qanday bo'lgan bo'lsa, shunday qola olmaydi endi. Vaziyatning yaxshilanishi uchun birdek harakatga kirishish kerak bo'ladi. Ikki tomon bir-biri bilan yelkama-yelka bo'lmagunicha natijaga erishib bo'lmaydi. Imkonsiz natijaga erishish. O'zgarishni istagan ikkita qatlam ham yana insonday yashashni istagan ezilgan qatlam va insonligiga qaytishni istagan ezgan qatlamni aytayapmiz. O'zgarishni istamaganlar ma'lum bir muddat oyoq tirab turadi. Ki bundaylar ikkala qatlamda ham topiladi. Bular erkinlik berilsa qanday yashashni, qanday ishlashni bilmaydigan ezilganlar va ikkinchi tomon qo'lidan ezish kuchi olib qo'yilgan zo'ravonlar. Bular ham oxir-oqibat o'zgarishga majbur bo'lishadi va yoki hech qursa o'zlarini o'zgargandek ko'rsatishadi. Bunga majbur bo'lishadi. Yoki o'zlarini shunday ko'rsatishadi. Ezilgan qatlamning o'zini yerga urishi, o'zini o'zi kamsitishi va buning normal holatga aylanishining asl sababi o'zlariga bo'lgan hurmatsizliklaridir. O'zini yaxshi ko'rmaydi, o'zini yomon ko'radi. Haqiqatan o'zini omadsiz deb biladi. Qo'llaridan hech narsa kelmasligini, bir ishga yaramasligini, hech narsani bilmasligini, biror narsa o'rganishdan ojiz ekanligini, xasta, tambal va foydasiz ekanliklarini shu qadar ko'p eshitganki, oxir-oqibatda o'zlari ham bunga ishongan. Endi o'ziga shunday baho berib, o'zini kamsitib va buni qabul qilib yashash bir ichidan yiringlab yashashga o'xshaydi. Bundaylar butun hirsini uylarida chiqarishga, ichlaridagi nafrat yiringini o'zidan kuchsiz bo'lgan yaqinlarining ustiga qusishga odatlanganlar. Men atay shunday bir
yomon so'zlarni ishlatyapman esimizda qolishi uchun. Bolalarga baqiradi, uradi, qo'rqitadi, oilasiga baqiradi, uradi, qo'rqitadi, undan shikoyat qiladi, hayotini naqadar qo'rqinchli ekanini o'ylaydi, og'rinib titrab yashaydi. Ichkilikka beriladi, buni yagona chora deb biladi. Masalan, bugun qishloqlarga boring, har ko'chada bitta vino sotadigan, ichkilik sotadigan, aroq sotadigan do'konlar bor va ular kechasi erkaklar bilan to'lib ketadi. Butun qishloqni erkaklari o'sha yerda yig'iladi. Va ularni hammasi ichadi, ichib uyga keladi, bolasini uradi, xotinini uradi. Mana shu sharoit, mana shu holat bizni ertangi kunimizni belgilaydi, davom etadi bu. Qachonki buni oldi olmasa, qachonki bu yerga bir buni yechadigan bir chora o'rtaga tashlanmasa, bu qatlamning holatini yaxshilashga uringanlar o'zlarini, mana shu nuqtani diqqat qiling, o'zlarini ularni yongan binodan qutqarib olganlardek tutmasligi kerak. Sen bir cho'kib ketayotding, men seni qutqarib oldim. Sen bir odam emasding, men seni odam qildim degan bir nuqtadan qaramaslik kerak ularga. Har narsaning xo'ja ko'rsinga qilinishi normal holatga aylangan jamiyatlar uchun bu qiyin, albatta qiyin, lekin imkonsiz bir holat emas. Ezilgan bir odamning erkinligi insonning erkinligi, biror bir narsaning emas. Binobarin hech kim yolg'iz o'zi o'z urinishlari bilan o'zini erkinlashtira olmagani kabi, ozod qila olmagani kabi, hech kimsa boshqalar tarafidan ham erkinlashtirilmaydi. Ya'ni haqiqiy insonlargagina xos bo'lgan erk yarim insonlar tomonidan erishib bo'lmaydigan bir holat, bir daraja. Ya'ni bir insonga boshqasining butun emas, yarim insonday muomala qilishi kuzatilgan bir jamiyatda erkinlik haqida so'z ham bo'lishi aslo mumkin emas. Yana ham soddaroq qilib aytsak, taziq orqali yarim insonga aylantirilganlar yana taziq orqali butun insonga aylantirilishi imkonsizdir. Diqqat qilinishi kerak bo'lgan yana bir muhim nuqta, har ikki tarafning ham bu mujodalaga noinsoniylikdan chiqib inson o'laroq kirishidir. Hech kim mujodalaga hayvon o'laroq kirib inson bo'lib chiqib keta olmaydi. Bugun siz bilan bo'lishmoqchi bo'lganlarimiz mana shular edi. Salomat bo'ling.